Titanik haqida siz bilgan va bilmagan qiziqarli faktlar. Videoni boshlashimdan oldin siz menga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Kemadagilar aysbergni oldinroq payqashlari mumkin edi, lekin durbinlar sabab ular kech payqashdi. Ya'ni durbinlar o'sha kemada edi, ammo seyfning ichida edi. Seyf qulflangan kalit esa ikkinchi kapitan bilan kema ketishidan oldingi oxirgi daqiqalarda almashib qolgan edi. Shu bois ham ular aysbergni oldindan payqasha olishmagan. Qiziqarli faktlardan yana biri 1898-yilda Titanik kemasi yozilishi haqida 14 yil oldin aytib o'tilgan edi. Aslida kema 1912-yil 15-aprelda chekkan edi. Morgan Robertson o'zining Futility behudalik nomli asarida eng katta kema aysberg bilan to'qnashishini aytib o'tgan va kemaning nomini Titan deb nomlagan. Va yana qiziq fakt shundaki, qayiqlar yetishmovchiligi va aprel oyidagi cho'kishi haqidagi ma'lumotlar o'sha Titanik kemasi bilan bir xil. Juda ham qiziq, ha? Yanada qiziqarli videolar chiqishi uchun menga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.